Sizlarni bilmadimu, biz ukam bilan uyda urushardik-da. Uydagilar qayergadir ketsa, примерно shu bir 3 sekunddan keyin сразу urushayotgan bo'lardik biz. Endi ukamga taklif bilan chiqardim, ukam rozi bo'lardi. Просто kaltak yegandan rozi bo'lgan yaxshida. Sizlarda ham bo'lgan, bo'lmagan bilmayman. Shu ukamni o'zini himoya qiladigan kamarlari bor edi. Bilasizlarmi, qanaqa kamarlari bor? Ukamni mana shu simulyatsiya qilib yig'lash, ya'ni hali qo'l tegmasa ham yig'laverish degan yo'nalish bo'yicha ukam o'zini kamarini himoya qilardi. Yana undan tashqari hali 70 yillik obro'ni bitta gap bilan ko'chada birovlarni oldida yerga tushirib qo'yish degan yo'nalish bo'yicha, keyin undan keyin haligi qaysidir siringizni bilib qolib, uni sir saqlolmaslik yo'nalishi bo'yicha ham ukam. Bu yoqda men aka bo'lib turib, meni ham himoya qiladigan yo'nalishlarim bor. Haligi hech narsadan hech narsaga uraverish degan yo'nalish bo'yicha kamarimni himoya qilardim. Undan tashqari dadam buyurib ketgan ishlarni ukamga qildirish degan yo'nalish bo'yicha ham kamarimni himoya qilardim. Jang yo ukam yig'lab meni tishlab olguncha, yo qaysidir sinib ketguncha bo'lardi.